Mana Baykut, mana. Yandex'i Baykut degan akalarim. Qanaqasizlar, yaxshimisizlar? Ko'chada qor ham yog'ib oldi, движение ishga tushib ketdi. Ну lekin Baykut deb turib, Yandexda, Yandex deyman. Yandexda ishlayotgan odamlar ham bor. Nima keldi qo'linglardan? Просто menga aytinglar mana. O'zinglar fikringlarni, mayli, именно Baykot deganlar emas. Любой inson o'zini fikrini yozsin. Baykot deb nima qilishdi, nima qilib bera olishdi? Yandex yopishdimi? Yo'q, yopishgani yo'q. Nima qilib berishdi? Yo'q. Akalar, bitta narsani to'g'ri tushuninglar. Anta oddiy ishda ishlayotgan odam ham, davlat ishida ishlayotgan odam ham, har kim borda bunaqa odamlar, именно davlat ishida ishlayotgan har bitta ishni nazarda tutib gapiryapman. Mashinasi bor odam ko'chaga chiqib, kechqurun baribir ozgina bo'lsa ham tirikchiligini qiladi. Nimaga? Uyga biriksin pul bo'lsin, farzandlarimga pul bo'lsin, farzandlarim kimdandir kam bo'lmasin, ustiga kiyim olay, kurtka olay, oyoq kiyim, ishim, ko'ylak, boshqa narsa и так далее, o'qishim maktabiga bir xili chiqyapti boykot. Nima boykot bilmayman, nima boykot? Sanlarga nima boykot bo'lishi mumkinki, sanlar aytyapsanlar, именно boykot kuni ishlasanglar, pulinglar harom bo'ladi. Nimasi puli harom bo'ladi? Akalar, menga aytinglar. Nima pul harom bo'ladi? Men tushunmayman. Ozgina o'ylab gapiringlar. Shuni orqasidan non yeyotganlar bor, pul topayotganlar bor. Ertalabki завтрак ini olib keladi. Ertalabki завтрак ka olib keladi uyga. Ayoliga bu narsa qiling deydi, xursand qiling deydi. Chiqyapsizlar, boykot bo'ldi. 15 dekabr kuni hamma ishladi Yandexda. Bir xil isqirtni Yandex chaqirib, bitta joyga to'plab qo'yapti hammasini. Sovuq kunni hammani bitta joyga to'plab qo'yadi. Insof, ozgina insof qilinglar, ozgina insof. Yig'yapti, boshqa hech narsa qo'lidan kelmayapti. Контроль в спину. Ozgina boykot deyotgan akalar, mana chiqib, hozir o'zinglar mana qorli kunni, mana sovuq kunni chiqib o'zinglar ham ishlayapsiz shu boykot deyotgan narsalarni. Foydasi yo'q. Undan ko'ra borku, kerakli narsalarni boykot deylar, unda обидно bo'lmaydi. Harom harom narsalarni nima boykot deylar, chiqinglar bundoq. Chiqyapsizlar Yandex boykot. Foizi ko'tarmasa ishlama. Foizi ko'tarmasa umuman ishlamaydi. Umuman ishlamaydi foizi ko'tarmasa. O'zinglar chiqib ketinglar. Nima qilasizlar boshqa sherik topib, tortib, to'g'ri, xalq bilan bitta bo'lish. Ну lekin kerak emas narsaga emas. Undan ko'ra kerakli narsani qilgin, стоящий roq narsa qilgin, bundoq boykot deydigan. Qo'ldan hech narsa kelmadi, hech narsa qila olmadinglar, boykot yoki Yandex o'chirib tashladinglar. Yo'q, bunaqa narsa bo'lgani yo'q. Явно aytdinglar, bo'ldi shu. Shuni orqasidan to'y qilganlar bor. Shu Yandex orqasidan ko'tini tagiga mashina qilayotgan hozirgi bizlar поколение bor. Yoshlar 25, 26 yoshli bolalar hammasi shuncha mashina arendaga olib, Yandex qilib, Yandexdan topaman deyapti-da. Yandexdan topib, arendamdan qutulaman deyapti. A bu yerda bir xillar chiqib olib, bilmayman pul kimni puliga olgan mashinani Yandex boykot, Yandex boykot. Mana boykot, mana. Odamlarni tirikchiligini buzma. San o'zing sharoiting yaxshi bo'lsa kerak, boykot deyapsan. Boshqalarning sharoiti yaxshi emas. O'zingdan kelib chiqib gapirmang, boshqalarni ham nazarda tutib, yoki agar boykot deyapsanmi, shuncha xalqqa yoki shuncha xalqqa обеспечить qilib qo'yginda, keyin boykot deydi. Yandex ishlayotgan odammi, qiynalgan odammi? Ishga chiqazmanglar-da, shu kunlik pulni berib, qo'lidan kelsa boykot deyotgan odam. Boykot qilinglar. Foizi ko'tarmasa ishlamaydi. Именно faqat odam tashlab, ana доставка qil, odamlar yoqmayotgan bo'lsa. Ana kuryerlik qilib bor. Ko'chada velosiped olib odamlar kuryerlik qilib topyapti-yu bolalar. Sen mashinada yuribsan. Mashinada yurib, pulingni topyapsan, issiqda o'tirib, boshqa qilib. Ko'chada velida hozirgi mana bunaqa qorda ham bolalar velida kuryerlik qilyapti Yandex lavkada. Sen mashinada bo'lib turib boykot, boykot. Mana boykot. Hech narsa qo'lingdan kelmadi, ortiqcha gap gapirmalaring boykot, boykot. Agar gapim noto'g'ri bo'lsa aytinglar akalar, gapim noto'g'ri bo'lsa aytinglar. Agar gapim to'g'ri bo'lsa ham ma'qullab qo'yinglar buni. Lekin yaxshi narsa emas u. Boykot deb turib, boykot deb turib yana o'zi ishlayapti shu narsa. Tavba qildim, astag'firulloh. Boykot deymi, ishlama. Baribir shu videolarni qo'yib ishlayveribdi kimdirlar. Men gapim shu akalar, joninglar sog' bo'lsin. Главный ko'chada ehtiyot bo'linglar. Bunaqa yaxli yo'lda ehtiyot bo'lib haydanglar. Men o'zim ham 30 40 30 40 30 40 30 40 haydayapman. Mashina turgan joydan kuzatib ketadi. Tishlari bo'lsa ham baribir. Akalar, joninglar sog' bo'lsin, Yandex ishlayotganlar, charchamanglar.